Atrofimizga nazar tashlasak, Kunora Telegram orqali tabriklaymiz. Siz pul mukofoti yutib oldingiz yoki bo'lmasa menga ovoz bering, birinchi raqamdaman degan xabarlar keladi. Ushbu xabarlar ishongan insonlarimizga kelganligi uchun ham biz ko'r-ko'rona ularga ishonib ketaveramiz. Lekin bu nechog'lik to'g'ri deb o'ylaysiz? Aynan shunday holatni boshdan kechirgan hamkasbimiz fikrlari Telegram orqali kelayotgan xabarlarning barchasi ham rost bo'la olmasligini yana bir bor isbotladi. 21. asr haqiqatan ham informatsiya asri. Bugun lekin mana shunday informatsiya asrida har birimiz olayotgan axborotdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qaysi ma'noda? Chunki axborot to'g'rimi, noto'g'rimi? Biz har bir ma'lumotni imkoni boricha tekshirishimiz kerak. Har qanday ma'lumotning to'g'ri yoki yolg'onligi ko'pchilik chalg'ishi mumkin. Xususan biz ommaviy axborot vositalarida ishlab, o'zim ham hatto bir Telegram kanalidan kelgan bir so'rovnoma qarangki, fake xabar ekan. Ustimizdan so'rovnomada ishtirok etyapman, ovoz bering deb link kelib qoldi, havola kelib qoldi. O'sha linkni bosgan edim, haqiqatan ham tanlovda qatnashyaptimi deysam, o'zi aslida qatnashmayotgan ekan. Lekin vasvorish jarayonida o'sha havolaga kirib ketdim. Keyin qaytarganimdan endi kecha ekan. Chunki men Telegram nomimni himoyalamagan edim o'sha paytiga. Oradan bir kun, ikki kun o'tgandan keyin qarasam Telegram kontaktimdagi hamma raqamlarga, gruppalarga o'sha havola endi mendan ketib qolgan. Avval menga kelgan bo'lsa, o'sha havola endi mendan hamma ketib qolib, keyin mening tanishlarim ham ovoz beraylik deb, keyin ular ketib qo'ygan. Qarang, bitta noto'g'ri havola kontaktlar orqali necha kishiga tarqab ketib qolyapti. Shuning uchun ayni paytda har bir kishi Telegram akkauntlarini himoyalash kerak. Ertaga ularning kiber hujumga uchramasligini oldini oladi. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, Telegram kanali foydalanuvchilari o'zining kontaktiga kelayotgan havolalardan, linklardan qaysi to'g'ri, qaysi noto'g'riligini bilish kerak. Telegram foydalanuvchilari mana shunday kiber hujumlarga uchrab qolmasligi uchun o'zining akkauntlarini himoyalash kerak. O'zining masalan maxsus kodlarini qo'yish kerak. Ana shunda mana shunday kiber hujumlarga uchramaydi. Kamera ishlash jarayonida har bir xabarni imkoni boricha haqqoniyligini tekshirishga harakat qilamiz. Bu bizdan asosiy vazifamiz, mas'uliyatimiz ham shunda bo'ladi. Lekin Telegram kanal orqali shu yaqin do'stimiz orqali kelib qolganligi havolaga e'tibor qilmaganman. O'zimizning sohada deb. Afsuski, soxta nima ekan, shuning uchun endi bundan keyin qarang, kelayotgan havollarni ham o'sha linklarni ham tekshirishga majburmiz. Bugungi kunda hayot shuni taqozo qilyapti. Oxirgi 3-4 oyda mana shunday soxta linklar Telegram kanallarida ko'payib ketdi. Masalan, shaxsan menda yuz bergan menga ovoz bering degan tarzda kelgan bo'lsa, kimgadir sizga 650 ming so'm miqdorida moddiy yordam olishingiz mumkin. Sizga 3% nima kredit berilishi mumkin degan soxta havolalar kelyapti. Buni hech qachon bir chalg'imaslik kerak. Uning haqqoniyligini albatta tekshirish kerak. Yuqorida ma'lumotlarni o'qigan har bir inson menda ham xuddi shunday vaziyat bo'lgan deyotgan bo'lsangiz ajab emas. Chunki virtual firibgarlik tuzog'iga ilinganlar soni kundan-kunga ortib bormoqda. Bundan himoyalanish esa faqat o'zimizga bog'liq. Shunday ekan, sizga Telegram orqali kelayotgan har bir xabarga e'tiborli bo'lishingiz bu o'zingizni o'zingiz himoyalashingiz demakdir.